Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yil ishlab chiqarilgan Matiz, Rostov Matiz avtomashinasi. Mana motor holatlari dehqonda avtomashinasi ekan. Mana yana Teka so'ragan obunachilarimiz uchun 2003-yil ishlab chiqarilgan Teka avtomashinasi. Mana motor ko'rinishi. Ko'rinishi. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Best Matiz yil necha? 2007-yil ishlab chiqarilgan Best. Teka so'ragan obunachilarimiz uchun 98-yil ishlab chiqarilgan Teka avtomashinasi. Mana motor holatlari, yon tomon ko'rinishlari, mana balonlari. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas avtomashinasi. Yon tomon ko'rinishlari. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Balonlari 12-lik. Balonlari. Salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, probiga qancha ekan? 141 ming yurgan. Kerak emasmi? Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Matiz, Rostov Matiz avtomashinasi. Mana motor holatlari dehqonda avtomashinasi ekan. Mana tomonlari. Saloni. Mana ko'rish 288 ming probekda. Mana salonlari. Ko'rinishiga keladigan bo'lsa, mana chiqollari bor, polik bor. Ko'rinishi super. Orqa tomon ko'rinishi. Mana kolonka magnitofonlar tomonlari. Mana ochib yoringlar orqani. Kalit bilan ochiladi. Mana orqa tomon ko'rinishlari metan, 65 litrlik metan gaz bilan o'rnatilgan. Zapaskasi bor-a? Zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q. Mana balonlarga keladigan bo'lsak, balonlar. Yon tomon ko'rinish. Kraskasi qayerda bor ekan? Kraskasi shu yerda ozroqgina kraskasi bor. Boshqa tomon toza. Narx qancha deyapsizlar? Narx 35 deyapmiz. 35 million. 30 savdo bo'lgan. 30 savdo bo'lgan, 30 dan yuqorisi bo'lsa gaplashamiz. Barter variant. Variantga gaplashib ko'ramiz. Variantga gaplashib ko'ramiz. Endi barterga, Lacetti'ga. Lacetti'ga dedingiz bayasiz. Ha, Lacetti'ga barter bo'lsa bo'ladi. Qayerda mashhur avtomashinasi? Qiziriq. Qiziriq avtomashinasi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 88 kodi bilan 845 49 49 raqamiga murojaat qilasizlar. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Best Matiz yil necha? 2007-yil ishlab chiqarilgan Best. Buni ochasizmi? Mana motor holatlari. Motor holatlari metan gaz bilan o'rnatilgan. Motor holatlariga 75 talik metan. Best mana balonlari 13'lik balon takılgen. Rezo. Ana şum. Şum kası. O zırak. Bunu bana salon görünüşüne gerekiyor. Süper. Probege 257 min probege deyken. Çikollar bor. Polik. Taşlengen. Mankan kalonka. Orada görünüşleri. Bunu aç orası mı? Bagajda. Açılmadı şekilde. Yok açılmadı. Böyle aç. Orka tamamen görünüşü. Metan gazı balon. 75 tane metan gazı balon. Ana. Kalankalar joyda turibdi. Yon tamamen görünüşleri. Akacan kayada kraskası var bunu. Bitta kirloda bo'ladi, chap tomonda. Chap tomon kirilosda bitta petnasi bor kirilosda, petnasi bor. Boshqa joyi toza. Qayerda avtomashinasi? Sarasiyon avtomashinasi. Narxi qancha deyapsiz? 30 million deyapsiz. Kami bor. Qancha savdo bo'ldi aka? 25 savdo bo'ldi, bermadi. 25 savdo bo'ldi, bermadi. Undan yuqorisi bo'lsa beradi. Variantga bormayapmi? Variant bor, faqat naqdga. Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 91 kodi bilan 904 59 94 raqamlarga murojaat qilasizlar. Teka so'ragan obunachilarimiz uchun 98-yil ishlab chiqarilgan Teka avtomashinasi. Mana motor holatlari. Yon tomon ko'rinishlari. Mana balonlari, yumshoq balonlar taqilgan. Saloniga keladigan bo'lsak, mana salonlari probega
65 ming probekda ekan. Xol ich xol bo'lish kerak, poliklar tashlangan. Chiqdi varianti. Bu ko'rinishlari. Buni orqasini kalit bilan ochiladi, ha? Kalit, ha, ochib qana orqasini. Buni orqa ko'rinishlari. Orqa ko'rinishi. Zapaska balonlari, choklari toza. Yo'q, qo'yasiz ham bular. Kim oladi? Aka, qayerda kraskasi bor ekan? Yo'q, kraskasi yo'q, ha? Toza avtomashina. Qayerda avtomashinasi? Sarasiyo. Sarasiyo avtomashinasi. Qancha narx qo'yapsiz? 40 million deyapsiz. Qancha so'radi? Bozorda. Savdosi 35 300 ga bordi. 35 300 ga bordi. Unga bermas. Undan yuqorisi bo'lsa? Variantga bormi yo'qmi? Bartergacha. Bartergacha faqat naqdga. Telefon raqamingizni ayting aka. 97 kodi bilan 242 3611 raqamlariga murojaat qilasizlar. Mana yana teka so'rayotganimiz uchun 2003 yilda ishlab chiqarilgan teka avtomashinasi. Mana motor ko'rinishi. Ko'rinishi. Undan salon ko'rinishiga o'tamiz. Mana salonlari jihol qilish kerak. Mana poliklari bor. Ustay varianti. Probegi 38 ming probeg bu ham yangi shekilli. Bilmagan. Shunkasi yo'q. Orqa tomonlari. Buni ham orqasini kalit o'ziga. Orqalari tonirovka bo'lgan. Orqa ko'rinishlari. Mana balonlari, choklari toza. Benzinda yuradi, ha? Benzin, ha. Benzinda yuradi. Bu qayer avtomashinasi ekan? Bu ham Sarasiyo. Bu ham Sarasiyo avtomashinasi. Qayerda kraskasi bor buni? Yo'q, kraskasi yo'q. Bu ham kraskasi yo'q. Narxi qancha deyapsiz? Buni 43 deyapmiz. 43 million narx qo'yishyapti. Top toza avtomashina. Variant barter? Yo'q, variant faqat narx. Qancha savdo bo'ldi bu? 38.500 bo'lyapti. 38.500 bo'ldi. Yuqorisi bo'lsa, deb bo'lsa bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying-ana. 97lik 242 3611 3611 raqamlariga murojaat qilasizlar. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas avtomashinasi. Mana yon tomon ko'rinishlari. Mana balonlari. Chevron yumshoq balonlar taqilgan. Salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, masalanlar probega qancha ekan aka? 1.5 ming probega degan yangi Damas. Mana pishpalar chiqol qo'yasizlar, polik qilingan. Shumkalari yo'q. Qara. Telefonda turibdi, yangi Damas. Kelaveringda. Hali benzinda aka? Benzinda. Benzinda. O'qi tomon ko'rinishlari 2020. Qarigan Damas. Aka, necha million, necha qancha narx qo'yapsiz? 83 million. 83 million deyapsiz. Qanchaga savdo bo'ldi? Shu bo'layapsa. Qanchalarga so'radi? Oladigan odam so'rayveradi. Variant barter? Bor variantlari. Variantga qanchaga bosh puli bo'lsa, telefon qilsa bo'lasiz. Yarim pulini beradi. Yarim pulini berib, qolganini qancha vaqtga kutasiz? Shu puliga qarab, variantga qarab. Puliga qarab telefonda gaplashadi. Qayerda avtomashinasi ekan? Sho'rchi avtomashinasi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 91lik 91 kodi bilan 517 517 0222 0222 raqamlariga murojaat qilasizlar.